Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun gilam narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri, Quva Shahrixon yo'nalishi, Misol to'yxonasini yonidagi Nemrang gilam savdo markazidan bo'ladi. Bu yerda azizlar katta chegirmalar e'lon qilingan, ya'ni 10-iyul sanasidan 20-iyul sanasigacha gilamlarni zavod narxida xarid qilishingiz mumkin. Bu aksiya faqat shu filialda davom etadi. Bemalol kelib, arzon narxlarda gilamlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Demak, biz video lavhamizni boshladik. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Ushbu gilamimiz razmeri 3,5 ga 4 metrli. Narxi oldin bozorlarda 600-650 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib bizni do'konimizda zavod narxida 550 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bunisi esa 3,5 ga 4,5 razmeri. Bozorlarda 800 ming-850 minggacha sotilgan. Hozirgi kunga kelib 620 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bu gilamimiz razmeri 3,5 ga 5 metrli. Bozorlarda 900 ming-950 ming so'mdan sotilgan. Bizning do'konimizda hozir 690 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Ushbu gilamimiz razmeri 3,5 ga 5,5 metrli. Bozorlarda 1 million-1 million-100 ming so'mdan sotilgan gilamdi. Bizning do'konimizdan 760 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu gilamimiz razmeri 3,5 ga 7 metrli. Bozorlarda 1 million-1 million-300 ming so'mdan sotilgan. Bizning do'konimizda 965 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu popili qalin gilamimiz razmeri 3,5 ga 4,5. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Oldingi narxi bozorlarda 2 million-2 million-300 ming so'm sotilgan. Hozirgi kunga kelib bizning do'konimizda zavod narxida 1 million-400 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Boshqacha turlari ham bor, boshqacha gullari ham bor yana. Ushbu popili qalin gilamimiz razmeri 3,5 ga 5 metrli. Bozorlarda 2 million-450 ming-2,5 million so'm sotilgan. Hozirgi kunga kelib bizning do'konimizda zavod narxida 1 million-550 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari xohlagan razmerlaringizdan bor. 3,5 ga 7 metrligacha. Ushbu metrli qalin gilamimiz endi 4 metrli. Oldingi narxi 863 mingdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib zavod narxida 635 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi bizning do'konimizda. Endi 3 metrli Yuksel nomli gilamimiz, metrli gilamimiz oldin 419 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib zavod narxida 262 ming so'mdan bo'lib qolgan. Bundan tashqari qalin Marin nomli metrli gilamimiz endi 3 metr. Oldingi narxi 647 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib zavod narxida 476 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bundan tashqari o'rtacha toifadagi gilamimiz ham bor, metrli. Endi 3 metrli oldin 266 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib 217 ming so'mdan zavod narxida xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu qalin metrli gilamimiz endi 4 metrli bo'lib, oldin 711 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib zavod narxida 508 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu qalin polyester materialda Turkiya mahsulotimiz, endi 3,5 metrli. Oldin 1 million so'm sotilgan metri, hozirgi kunga kelib zavod narxida 665 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi kelib. Ushbu mana qalin popili gilamlarimiz har xil razmerlardan bor. Marhamat, ko'rishingiz mumkin gullarini. Mana ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari Prada nomli gilamimiz kvadrati 140 ming so'mdan sotilgan. Zavod narxida 107 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bundan tashqari Lord degan gilamimiz bor. 101 ming so'mdan sotilgan. Kvadrati 76 ming 200 so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Keyin bu tarafda Turkiya gilamlarimiz ham bor. Mana tayyor gatoy gilamlar. Bundan tashqari Troya nomli gilamimiz oldin 228 ming so'mdan sotilgan kvadrati, hozir 165 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Marhamat, bu yerda Renzo nomli gilamimiz bor. Bu ham eng qalin gilamlar, septik gilamlarga kiradi. 165 ming so'mdan sotilgan kvadrati, hozirgi kunga kelib 127 ming so'mdan zavod narxida xarid qilsangiz bo'ladi. Bizda bundan tashqari darushka metrli gilamlarimiz ham bor. N2, 2,5, 3 metrgacha bor. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, N2 metrligining metri oldin 91 ming 400 so'mdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib metri 78 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bundan tashqari boshqa buyumlar ham bor. Seyroq kelaverasiz. Bundan tashqari oshxonalarga, ofislarga, detskiy xonalarga polosli karnonlardan qilib qo'yganmiz. N3,5
Bu tarafta yeni 4 metreliler var. Merhamet görüşünüz mümkün. 150 min sümden bularda metre. Bularda metre 170 min sümden. Bularda yeni 3 metreliler ham var. Metre 140 min sümden harit kılsengiz bularda. Ve mola kilip satılsınlarım bularda. Azlar bana bugün sizlarga gilam narxlarini qisqacha tanishtirib o'tdik. Manzilimizni yana bir eslatib qo'yamiz. Andijon viloyati Shahrixon shahri, Quva Shahrixon yo'nalishi Visol to'yxonasining yonida joylashgan Nemran gilam savdo markazi. Bemalol kelib bu imkoniyatdan foydalansangiz bo'ladi. Demak, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling.